Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Tuzingiz. Aka, vaqtingiz olmadimi? Aka, sevgan qizingizmi? Nima dedi? Sevgan qizingizmi? Onasi deb o'ylaman. Mana sevgan qizim. Qarang, aka, shu kishidan voz kechsangiz, men sizga $500 beraman, aka. Agarchi mengacha shunaqa narsa predlagat qilishgandachi, men tekinga voz kechardim bunaqa qizdan. Tekinga. Aka, nima deganingiz bu? $1000 bersangiz ham voz kechmayman. Bilasizmi nimaga? Nimaga? O, figurani qarang, go'zalligini qarang. Onasi o'pmaga qisaq deyishganmisiz? Yo'q. O'sha mana shu bo'ladi. Qizchan u eski Zumrad qimmatli multik bo'lardi-ku. O'shanday qimmatga o'xshagan ko'p qilmay kampir derdi-ku. Qornim to'ydi. Endi yotib uxlayman. Aka, yering bu yoqqa qo'ydik. Aka. Nadasi boy uni, siz $500 ko'tingni tushundingmi? Bil, aka, baxtli bo'linglar. Не только шан Зумрад қымматы, қымматкан, ужас кино деп қызға ғана ұқшырған. Ашнақ күлшін ауырды. Кейінгісі ән бар. Шу ашуланы ешсам үшін мазам қашы отты. Өлдеку? Өлдеку дегеннен кейін баланың мүшіғыны тарчын ештейлен. Bugunimiz yaratdi. Mana rolga tushayotgan qizni qarayli, majburlab videoga tushayotganga o'xshaydi yurishini. O, assal qiz qanday? Assal qiz qanday? Kimsan? O'zing kimsan? Qaysi qiz bilan gaplashasan? Jonim, mana qizim bu. Mana ham sevadigan qizim. Yo, videoni ko'rasizlar, ma'nosini kimsanmish? Yigiti bilan ketyapti-ku, bular. Kimsan? Oladigan qizim bu. Mana bola. Men buni bir o'rda olaman. Menga 15 minut ham yetadi. Men ham olay. Menga 15 minut ham yetadi. Videoni ko'rasizlar, ma'nosini, ma'no, na maza, na matra. Ha, shu qizlarchi qanaqa qilib videoga tushib berar ekan? Mana shunaqa 18 plus, 25 plus bo'lib yotdi. Ani qustur tana qilay. Qiz uydagilar ko'rib shu videoni neujeli innamasi ekan, ha? Bular Videonun oxirida yana ani musiqa bor. Ni na no tik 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 tik.